Musiqa mohiyati. Endi bir oz quvib yomon gapni ruhu tanlardan, tanlagaymiz boshqa mavzu senga tanish fanlardan. Bu bo'limda niyat shudir, bu bo'limning niyati anglatishdir neligini musiqa mohiyati. Tabiatan Tangri bermish dardga dori davoni, misol bulbul xonishini tabiiy kuy navoni. Musiqaning mazmunida sehrli sir bo'ladir, ohang toza bo'lsa tebrab, ko'ngling zavqqa to'ladir. E'tibor qil har usulni soz berib turishiga, har zarbasi hamohangdir yuraging urishiga. Ikki holda tebratasan boshni tanang tomini, tinglay turib haq kalomin hamda xalq maqomini. Ma'lum damlar mamnun bo'lib musiqaning boridan, o'rin bermishlar falsafiy fanlarning qatoridan. Ko'p zotlarga ta'sir qilib jozibali nolalar, izlab sirli ma'nosini bitishgan risolalar. Sessang sof kuy so'ylar senga makonim yetti pardam, tutash yetti qat falakka nolishim shundan hardam. Yetti qat yer sadosidan jo'ravoz qil nolishing, eplolmasang jozibamdan tayin ajrab qolishing. Qovushtirgil kuy ovozni dil tubidan kuyla kuy, ta'rifini til topmasdir ta'birga taajjub tuy. Kuyni tinglab ushbu sirga gar e'tibor qilmassan, demak yolg'on tinglaganing sen tinglashni bilmassan. Ermak uchun sozni qo'lga tutma, aslo ushlama. Tinglaganning g'ash dilini aldab soxta xushlama. Sahnalarda sonsiz bukun soxta yolg'on yonishlar, beta'sir kuy, beta'sir dard va beta'sir xonishlar. Ko'p yurtlarda yoshlar ba'zi xunuk holga ko'z tashlar, qiyqirishar bo'lsa agar qip yalang'och kuylashlar. Tomoshagoh ta'rifini bitar bo'lsam ba'ayni, eslatgaydir ba'misoli to'ng'iz bosgan to'qayni. Tomoshabin to'lganidan bosib bo'lmasdir oyoq, soatlab soz chalish qolib taqqillar quruq tayoq. Yo alhazar bunay holat, bu kuy atalar qanday, yoshlar tinglab quturishar jazavaga tushganday. Yo'q, bu kuymas san'at emas, san'atga qarshi san'at. Agar shuni san'at desang, ul san'atga ming la'nat. Qo'ziqorin kabi bosgan ko'p kuylar ta'sir qilmas, tayinli bir muxlis topib o'ziga asir qilmas. Sozandan ko'p, sen soz degan lek sozlari soz emas. Qichqiriqni ovoz deysan, garchi bu ovoz emas. Eshakda ham ovoz bordir, hangrashdir uning ishi. Uning ishini eslatgay ko'p xonandalar xonishi. Chalasavod ular, chunki chalasavod ustozi, chala erur chalganlari, chala nur sozi.